Assalomu alaykum. Kunning muhim va dolzarb voqealari yuzasidan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Jirinovskiy Qizil maydonda odamlarni qul deb atab pul tarqatdi. Avstraliyada hukumat nega minglab tuyalarni o'ldirmoqda? Shakar ochiq savdoga chiqarildi. Bu nima degani? O'zbekistonga kelayotgan turistlarning eng ko'pi qayerdan ekani ma'lum qilindi. Kimdir xato qilgan bo'lishi mumkin. Tramp Eronda qulab tushgan Ukraina samolyoti texnik nosoz bo'lganiga ishonmayapti. Uni Eron atayin urib tushirganmi? O'zbekistonda talabalarga 5lik va 4lik stipendiya berish qayta yo'lga qo'yiladimi? Qashqadaryolik haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining savodsizligini isbotlab berdi. Endi esa bizda batafsil ma'lumotlar. Jirinovskiy Qizil maydonda odamlarni qul deb atab pul tarqatdi. Rossiya Liberal Demokratik partiyasi lideri Vladimir Jirinovskiy Moskvadagi Rojdestvo bozoriga kelib, atrofdagi odamlarni haqorat qilib, pul bergani haqidagi video tarqaldi. Liberal Demokratik partiyasi lideri pul ulasharkan odamlarni ishchi dehqonlar va qullar deb nomladi. Biroq uning atrofidagi odamlar norozilik bildirishmadi. Rossiya Davlat dumasining axloqiy komissiyasi Vladimir Jirinovskiyning xatti-harakatlarini 13-yanvar kuni ta'tildan keyin muhokama qilishni va'da qildi. Suv uchun kurash. Avstraliyada hukumat minglab tuyalarni o'ldirmoqda. Avstraliyadagi minglab tuyalar bir necha oy davom etgan qurg'oqchilik tufayli otilish xavfi ostida qolmoqda. Bu esa kuchli yong'inlar tufayli yuzaga keldi. Snayperlar vertolyotlardan hayvonlarni otishadi. Tadbirlar 2300 aborigenlar yashaydigan hududni qamrab oladi. U yerga tuya podalari oziq izlab kelgan. Bu esa ichimlik suvi manbalarining ifloslanishiga olib kelgan. Rejalashtirgan tadbir nafaqat mahalliy aholini, balki hayvonlarning ham farovonligini saqlashga xizmat qiladi. Chunki tuyalar chanqoqlikdan o'lib keta boshladilar, deya ta'kidladi Janubiy Avstraliya atrof muhit vazirligi. Bir dumli tuyalar 19-20 asrlarda qit'aga olib kelingan. Avstraliya cho'llarida 1 milliondan oshiqroq tuya yashaydi. Somaliliklar tuyalarni Afrikaga jo'natishni so'rashmoqda. Tuyachilik ko'p asrlar davomida Somalining an'anaviy sohalaridan biri bo'lib kelmoqda. Yong'inning iqtisodiy zarari dollarda 4,4 milliard. Avstraliyadagi yong'inlar sentyabr oyida boshlangan edi. 8 million gektar yer allaqachon yonib ketgan. Bu Buxoro viloyatidan 2 barobar katta hudud degani. Yong'in oqibatida 25 kishi halok bo'lgan. Yong'inning iqtisodiy zarari dollarda 4,4 milliardni tashkil etmoqda. Hozirda yong'in tutunlari Janubiy Amerikaga qadar yetib borgan, xususan Chili ob-havo xizmati Chili va Argentinada tutunlarni qayd etgan. Shakar ochiq savdoga chiqarildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 8-oktyabrdagi Prezident qarori 4484-sonli qarorining 1-bandiga muvofiq mahalliy korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan shakar ichki bozorda nafaqat birja savdolari orqali bozor tamoyillari asosida barcha toifadagi xaridorlarga birja savdolarida qatnashish imkoniyati teng ta'minlangan holda realizatsiya qilinadi. Eng ko'p sayyoh Markaziy Osiyo mintaqasidan tashrif buyurgan bo'lib, ularning soni 5,464,500 kishiga yetgan. MDH mamlakatlaridan kelganlar soni 495,600 kishini tashkil qilgan. Uzoq xorijiy mamlakatlardan tashrif buyurgan mehmonlar soni esa 488,400 kishini qayd etgan. Sayyohlarning aksariyati Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya, Afg'oniston, Xitoy, Koreya Respublikasi, Hindiston kabi davlatlardan tashrif buyurgan. O'zbekistonga tashrif buyurganlar orasida qarindosh urug' va do'stlarni ko'rishga kelganlar soni 81,8% dan iborat bo'lgan bo'lsa, dam olish uchun kelganlar 15,5% ni tashkil etgan. Boshqa sabablar jumladan davolanish, xaridlar, biznes uchrashuvlarida ishtirok etish hamda ta'lim olish maqsadida kelgan xorijliklar soni 2,7% ni qayd etdi. Kimdir xato qilgan bo'lishi mumkin. Tramp Eronda qulab tushgan Ukraina samolyoti texnik nosoz bo'lganiga ishonmayapti. U bu haqda Oq uyda bergan bayonotida ma'lum qildi, deb xabar berdi CNN. Bunga shubham bor. Ushbu mavzuda gapirmoqchi emasman, chunki mendan boshqa odamlarning bu boradagi fikri butunlay boshqacha va gumonlar ham turlicha. Nargi tomonda turganlardan kimdir xatoga yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. Bizda xato bo'lmagan, samolyot qulashiga aloqamiz yo'q, degan Tramp. AQSh prezidenti samolyoti noqulay sharoitlarda uchgani, texnik nosoz bo'lgani haqida gaplar ko'pligi, biroq u bunga umuman ishonmasligini qayd etgan. Shuningdek, Tramp Ukraina samolyotining tasodifan yoki atayin urib tushirilganligi borasida ma'lumotga ega emasligi qo'shimcha qilingan. Uning so'zlariga ko'ra, halokat sabablari layner qora qutilari topilgach oshkor bo'ladi. Ukraina xalqaro avialiniyalarining Boeing 737 samolyoti Tehrondagi Imom Xomayniy aeroportidan havoga ko'tarilgandan ko'p o'tmay qulagan.
Yo'lovchi ekipaj a'zolaridan hech kim omon qolmagan. Iordaniyaning Al-Hadaht nashri samolyot tasodifan Eron raketasi bilan urilib tushgani bo'lishi mumkin deb yozgandi. Eron hukumati esa dvigateldagi alangalanish halokatga sabab bo'lganini ma'lum qildi. Ukrainaning Tehrondagi elchixonasi terakt va raketa hujumi taxminlarini ko'rib chiqmayotganini bildirdi. Dahshatli halokat tufayli Eron va Ukrainada 9-yanvar kuni motam kuni deb e'lon qilindi. Amerika ommaviy axborot vositalari, jumladan CNN manbalari samolyotning qulashiga Eronning raketa uchirishdagi xatosi ham sabab bo'lishi mumkinligi haqida gap tarqagan. O'zbekistonda talabalarga 5lik va 4lik stipendiya berish qayta yo'lga qo'yiladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev o'zining Telegramdagi kanali orqali 5lik va 4lik stipendiyalar yana qaytishi mumkinligini ma'lum qildi. Bugun bosh vazir o'rinbosari Aziz Abduhakimov bilan talabalarga stipendiya tayinlashi bo'yicha hukumat qarori loyihasini muhokama qildi. Ko'pchilik talabalarning murojaatlarini inobatga olgan holda bildirilgan takliflar ham loyihada aks ettirilib, ushbu qaror qabul qilinishi bilan a'lochi, faol 5 bahoga o'qiyotganlar ilgarigidek yuqori, 4 ga o'qiyotganlar esa o'z nomi bilan 4lik, 3 bahoga o'qiganlar esa 3lik stipendiya olishi kutilmoqda. Oddiy aytganda, har kim o'z intilishi va izlanishiga qarab stipendiya oladi. Loyihada yana bir qator yaxshi yangiliklar bor. Yaxshisi tez kunlarda qabul qilingach bilib olamiz. Qashqadaryolik haydovchi YPX xodimining savodsizligini isbotlab berdi. Ijtimoiy tarmoqlarda qashqadaryolik haydovchi yo'l patrul xizmati xodimining savodsizligini isbotlab bergan video tarqaldi. Mazkur videoga munosabat bildirgan Qashqadaryo Ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining yozishicha, voqea joriy yil 8-yanvar kuni G'uzor tuman hududida sodir bo'lgan. Ma'lum qilinishicha, 2020-yil 8-yanvar kuni G'uzor tumani hududida o'z xizmat vazifasini bajarayotgan 1-yo'l patrul xizmati otryadi 1-safarbarlik guruhi katta inspektori katta serjant Meliyev soat 17:20 da Spark haydovchisini to'xtatgan. YPX xodimi Qarshi shahridan G'uzor tumaniga harakatlanib kelayotgan haydovchiga o'zini tanishtirib, avtomashinaga ishlab chiqarilgan korxona tomonidan nazarda tutilmagan faralar o'rnatganligi, bu esa yo'l harakati qoidalarining 7.3 bandidagi javobgarlikni keltirib chiqarishni aytganida, haydovchi YPX inspektoriga noto'g'ri gapirayotganligini asoslab bergan. Shunda YPX inspektori o'zining adashganligini aytib, yo'l harakati qoidalarining 7.2 bandida nazarda tutilgan qoidabuzarlikni sodir etganligini ta'kidlagan. Haydovchi YPX inspektoriga 7.2 banddagi boshqa qoidabuzarlik uchun javobgarlik belgilanganini ta'kidlagan. Katta serjant Meliyev fuqaro Muzaffarovga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtomashinani jarima maydoniga yuborish maqsadida evakuatorga ortmoqchi bo'lganida, haydovchi YPX xodimining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan avtomobilida yo'lining qarama-qarshi tomoniga chiqib qochib ketgan. U ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 194-moddasi va 128-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan qoidabuzarlikni sodir etgan. Aytilishicha, haydovchi transport vositasining qayd etish guvohnomasi va haydovchilik guvohnomasining taloni YPX xodimi qo'lida qolgan. Mazkur holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz mana shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan aslo uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.